Ko'pchilik balkoniga mana mana qa temir reshotka qilib qo'yishyapti-da, zabor. Nimaga kerak bu? Mana masalan, kvartiramizni 4-qavatda joylashgan. 4-qavatga bunaqa zabor kerakmi, yo'qmi? Albatta kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Men bo'lsa sizlarga bugun sotuvdagi yangi obyektimizni 76 kvadratli kvartira joylashgan joyi Uchtepa tumani Taqacha Novostroyka 6 qavatli novostroykan 4-qavatda. Kiruvrishidan boshlab hozir video obzorini qo'yaman. Bu vhodnoy eshigimizda. Xonadonimizga kirib kelishimiz bilan prixoshka katta. Mana mana shu joyimizdagi divanli zona qilinsa, oilaviy televizor ko'rib o'tiradigan joyimiz bo'ladi va albatta shunday kirishimiz bilan to'g'rimizdagi xonadan boshlaymiz. Bu bitta zalimiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek bitta katta zal, balkoni bor. Balkon 4-etajda bo'lsa ham, ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa reshotkali qilingan. Menimcha reshotka kerak emas, chunki obzorni to'sib qo'yadi. Ochiq katta balkon bo'lib tursa, chiroyli bo'lib turadi. Shunday xonadonimizga kirishimiz bilan yana bitta xonamizni to'g'rimizda bu bitta yotoqxonamiz, bu kvartiramizda ko'rayotgan mana mana shu hamma mebelingiz qoladi. Kravat bo'tdi qo'yilgan ko'rayotganingizdek, shkaflarimiz qo'yilgan, shunda ham joyimiz bemalol qolgan. Bu kvartiramizning plus tarafi shundaki, ikkita sanuzeli bor. Shunda kirganimizda chap qo'limizda bitta sanuzelimiz, o'zini dushuvayasi bilan va ikkinchisi bo'lsa shunda kirganimizda o'ng qo'limizda joylashgan. Bu yerda ham xuddi shunaqa sanuzel o'zini dushuvayasi bilan joylashgan. Keyin shunda yonimizda bo'lsa bu bitta oshxonamiz. Oshxonamizda hamma o'zini ko'rayotganingizdek mebellar qo'yilgan va bu oshxonamiz shunaqa kattaki bemalol ovqat tayyorlab, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoitlari qilingan. 76 kvadratli novostroyka devorini hozir qisqa ko'rsatib o'taman. Novostroykamizni ichkari tarafidan ko'rinishi va zo'r tarafi bu novostroykamizda mana mana shu jitellarimiz uchun yozgi oshxona qilingan. Ya'ni ko'rayotganingizdek, o'choq qozon, barbekyu zonalari uchun sharoitlarimiz qilingan. Qulay, albatta novostroykada bitta shunaqa narsa kerak. Kvartiramizni oynalari bo'lsa, mana mana shu yon tarafimizga qaragan. Devorimizni ham ko'rayotganingizdek, chiroyli mana shunaqa archalar ekib qo'yilgan. Bu xonada onimizni sotilyapti, biz reklama qilib berdik joyi egalarini telefon raqamlarini har doimgidek videoyimizdan opisaniyasidan olib bizani nomimizdan murojaat qilib turasizlar.